Assalamu alaikum aziz dostlar, sizlar bilan doimgidek Juni Us kanali va mendan yangi video. Demak, bugungi videomizda yangi keladigan A3 Royal Pass rank skilllari demak bizga yetib keldi. Bugun sizlar bilan o'shalarni tanishtirib o'taman va Mythic Forge kristalda bo'ladigan hali tasdiqlanmagan, lekin tasdiqlanish darajasi juda ham yuqori bo'lgan skillar haqida gaplashib o'tamiz. O'tgan videomizda nimagadir juda ham aktivlik bo'ldi, likelar soni juda ham past bo'ldi. Shuning uchun bugungi videomizda ham sizlar bilan rozgirish o'tkazishga qaror qildik. Demak, 5ta Royal Pass, demak, rozgirishi bo'lib o'tadi. Demak, rozgirishda ishtirok etish uchun bizani YouTube kanaliga obuna bo'lishlaringiz kerak bo'ladi. Ko'rayotgan videongizga like bosishingiz kerak bo'ladi va kommentariyada 4-5 ta so'zdan keyin, masalan, assalomu alaykum, videoga omad deb ID'ingizni, faqatgina ID'ingizni yozib qo'yishingizga to'g'ri keladi. Ushbu video 2000 ta bor yo'q like to'playdigan bo'lsa, sizlar bilan 5 ta Royal Pass egalarini topib, ularga Royal Passni topshiramiz. Va biz, demak, videoni cho'zmasdan boshladik. To'g'ri, kimga 100 ta kerak bo'lsa, men 100 ta xizmatini yo'lga qo'ydim. Bizarda admin, padmin degan narsa yo'q. Arzon narxlarda shaxsan o'zim o'tirib, sizlarga javob berib, yuzlarni olib beraman. Bemalol kimgadir yuz kerak bo'lsa, mana narxlarni chiqarib qo'ydim, Telegram kanalimda ham bor narxla. Menga murojaat qilaverasizlar. Joni to'g'oni o'zlarida. Bu yerda rank skilllardan bunaqangi jenski personaj uchun skinni bizga zolotida taqdim etishmoqchi, tillada, ya'ni goldda bunaqangi jenski personaj uchun. Anchadan beri razrabochiklar jenski personajlarni juda ham qo'llab-quvvatlashadi, lekin asosiy ularni pul tikib o'ynaydigan o'yinchilar bu o'g'il bolalar, ya'ni mujiklar hisoblanadi. Nima uchundir jenski personajlar uchun bunaqangi skillarni taqdim etishadi. Endi bu razrabochiklarning fikri. Platinada deb aytilgan, lekin hozir buni RP, ya'ni o'sha rank ochkolari evaziga biz sotib olishimiz mumkin bo'ladi. Bunaqangi, demak, parashutchani taqdim etishgan. Cycle 5 yozuvi S13 yozuvlari bilan birgalikda bezatilgan. Normalni menimcha parashutchani taqdim etishadi. Bu parashutlarni qo'yib o'ynaysizlarmi yo'qmi, albatta izohlarda o'z fikrlaringizda yozib qoldirishni unutmanglar. MJ3 uchun skinni bizga almazda taqdim etishar ekan. Almazga normal skinchani taqdim etishgan va ozroq bo'lsin teksturalar bilan ishlov berilgan normal skinchani taqdim etishgan. Birinchilardan bo'lib mani Telegram kanalimga bu rasmlar tashlandi. O'sha uchun bizani yangiliklardan xabardor bo'lish uchun bizni Telegram kanaliga ham obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Sizlardan hech narsa ketmaydi. Men uchun bu esa juda ham katta motivatsiya hisoblanadi. Shuning uchun bizni kuzatishda davom eting. Bizni barcha sahifalarga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. As uchun bunaqangi bir tinga qimmat Ibitskiydan ham battar maskani, demak, taqdim etishmoqchi. Maska, endi bu вообще men maska to'qib o'ynamayman. Umuman menga nima deydi, qiziq bo'lmagan narsada. Вообще bir tinga qimmat narsa. Bu faqatgina mening fikrim, albatta o'zlaringiz fikrlaringizni izohlarda yozib qoldirishni unutmanglar. Barchasini o'qib chiqib javob berishga harakat qilaman. Jenski personaj uchun bunaqangi, demak, sochni As Masterda taqdim etishmoqchi ekan. As Master rankiga ko'tarilganingizdan so'ng siz ushbu skinni qo'lga kiritishingiz mumkin bo'ladi. Endi buni Viktorga kiydirib olsalaringiz, vaysha baynanda jitadigan yerlardan bo'ladi. Guazini berib yuboringizlar, likelarni bosingizlar. Qo'yish, endi bu skincha normalni. Keyingisiga o'tamiz va Zavik ramkasi. Sezonlar tugab, o'sha sayklar boshlangandan so'ng Zavik ramkasi o'zgardi va hozirda faqatgina shu turishda kelib qolmoqda. Endi Zavik ramkasini o'zgartirishadimi yo'qmi, albatta kutamiz. Sizga qaysi biri yoqadi, eskisimi yangisimi, albatta izohda o'z fikringizni yozib qoldiring. Hammasini o'qib javob berishga harakat qilaman. Endi tasdiqlanmagan va tasdiqlanishi 80% bo'lgan
bu yerda Mythic Force skilllarni ko'rishga harakat qilamiz. Birinchi o'rinda mana shu Jutka kukli juda ham ajoyib, zarajeni Bronya bunaqangi ajoyib kostyumchani ham taqdim etishgan va ajoyib emotsiyaga ega Bejalosni ubitsa deb nomlanadigan bunaqangi kostyum va Super Skvaradda M24 va Uzilarni ham ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. Uzishka bu Fraunni uzishkasi вообще четкий qilib tayyorlangan skincha. Endi razrabochiklar вообще ударный skillarni bu yerda taqdim etishmoqchi. Albatta Mythic Forge kristalli bo'yicha yangiliklar yana bo'ladigan bo'lsa, bizni Telegram kanalda albatta chiqarib boriladi. Shuning uchun bizni barcha sahifalarga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Demak, bugunga sizlar uchun tayyorlagan qisqacha video jam shundan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni, yoqmagan bo'lsa, dislike bosishni unutmanglar. Kelasi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'lasizlar.